وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نَصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنْبِتُ الْأَرْضُ مِنْ بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قَالَ أَتَسْتَبْدِلُونَ الَّذِي هُوَ أَدْنَى بِالَّذِي هُوَ خَيْرٌ اهْبِطُوا مِصْرًا فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ إِذْنِي يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ يَخْطَبُ قُلُوب أَيْتَكَن دَوْرِيلَرْنِيكِ أَيْ مُوسَى biz bu bir xil taomga chiday olmaymiz dedilar. Bu halvo, parranda go'shti doim bir xil bu ovqatga biz chiday olmaymiz deyishdi. Bizlarga Rabbizdan so'rab bering deyishdi. Rabbimizdan deyishmadi. Rabbizdan so'rab bering deyishdi. Shu darajada shakkokliklarini yo'qotmadi shuncha ne'matlar ichida. Rabbizdan so'rangki bizlarga yer undirgan bu sabzavotlardan va uni yerdagi bodringdan kattaroq bo'lgan narsalarni tara deb aytamiz. Shu mevalardan va sarimsoqdan va mosh piyozlardan bizlarga chiqarib bersin, undir bersin shular. Inson izzat, karomat yo'lida biror bir joyga borishlikka ma'mur bo'lsa, albatta o'zining uyidagi hamma sharoit unga muhayyo bo'lmaydi. Ko'p sharoitlardan mahrum bo'lishligi tabiiy. Lekin qalbida izzat, karomat joylanmagan kishilar, dinni g'ami bo'lmagan kishilar, agarchi dini sharoitlari nihoyatda bir muhayyo bo'lgan, avlodlarini bemalol tarbiya qilishlik mumkin bo'ladigan manzilga yetib kelganlarda ham o'zimizning joyimizdagi piyozlarni seyrobligi yaxshi edi deyishadi birodarlar. Ana u qalbdagi izzat karomatning bu yerdagi haqiqiy maqsadlarning tushunmaganligini belgisi. Shuning uchun ko'p kishilardan eshitasizki, o'zlarining diniy tazyiqlardan xoli bo'lishib, manzilga yetib borishganlardan keyin ham nonning kamligidan yonki biror bir odatda ovqatiga qo'shib yeydigan bir xil mevaning yo'qligidan shikoyat qilib, o'zining hamma diniy yutuqlarini ana shunday oddiy bir mevaga almashtirib qo'yishadilar. Bu qalblarida izzat, karomatning belgilari yo'q bo'lgan kishilarning so'zlari bu. Mana Bani Isroil ham shunday Baytul Maqdis shahriga kirib kelib, shunday ulug' muqaddas shaharga Alloh nasib qilib tursa, o'zlarining diyorlarida bo'lgan sarimsoq, piyoz va boshqa sabzavotlarni so'rashdilar ana. Musa alayhissalom ularning xatolarini ogohlantirib, aytdilarki, yaxshi bo'lgan narsani o'rniga past arzimas narsani almashtirasizlarmi dedi. Ehbitu Misron, xohlagan shaharlarga tushinglar. U sizlar so'ragan narsalar hammasi bu yerda bor. Piyoz, sarimsoq yeydigan narsalarni hamma shahardan topsa bo'ladi. Lekin din, izzat, karomatni hamma shahardan topolmaysiz birodarlar. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِنَ اللَّهِ Allah'ını bergen nimetini bilişmegellerden keyin ular shunday izzatga nasib bo'lib turgan vaqtda o'zlarining diyorlardagi piyozu sarimsoqlarni shunday izzatga almashtirishlikni xohlashganlardan keyin Alloh subhanahu va taolo ularga xorlik, miskinlikni chodir qilib o'rab qo'ydi. Buribat zarbul qiyam, ya'ni chodirni shunday o'rab qo'yishlik ma'nosi bor. Shunday chodirni ustiga o'rab qo'ydilar. Go'yonki xorlikni, miskinlikni chodir qilib, ularni ustidan shunday qamrab, hamma atrofini ihota qilib qo'ydi. Va shun bilan birga ana shunday kusagan narsalarini istashib ketgan shaharlariga Allohning g'azabi bilan qaytishdi.
Ular yonlariga Allohning g'azabini ham olib ko'tarib qaytishdilar.